o'yin haqida umuman ko'nglimiz to'lgani yo'q. Umuman boshqa narsa kutdik, boshqa narsa umuman o'tib ketdi. Ya'ni bizni kutgandek jismoniy holatimiz yaxshi emasligini. Lekin o'yin borasida, taktika borasida, himoyaviy o'yinimiz borasida hujumdagi muammolarimiz juda ko'p. Ya'ni bizni bunaqa jamoa emasmiz. Biz bundan ancha bugun 50% o'ynadik desam ham bo'ladi. 50% ham ko'rsatib berganimiz yo'q. Bahodir akam bilan umuman o'yindan to'g'risi norozimiz. Endi balkim nima deydi, bu yerda bizning aybimiz ham bordi, xatoimiz ham bordi. O'ylaymanki, xatolarni to'g'rilaymiz, o'ylab chiqamiz, ertangi kunga bundan xulosa chiqarib, ertaga yaxshiroq o'ynashga harakat qilamiz. O'zimizni O'zbekiston futbolini ko'rsatishga. Ikki bo'lim har xil bo'ldi. Masalan, birinchi bo'limda hujumkor o'yin ko'rsatildi, lekin ikkinchi bo'limda xuddi bir Argentina bilan o'yinda bo'lgani kabi ko'proq himoyada harakat bo'ldi. Ha, birinchi bo'limda himoyada juda ko'p muammolarimiz bo'ldi. Ikkinchi bo'limda himoyani tuzatishga qaradik, lekin shunga qaramasdan baribir himoyada muammolar tug'ildi. Hujumda esa boshida shoshilishni boshladik. Ikkinchi bo'limda o'ta nima deydi, xotirjamlikka yo'l qo'ydik. Ya'ni hujumda yaratilgan imkonlardan yana o'sha muammomiz foydalanamiz. Bir gol farqiga ishonib qolish ham bordi. Ya'ni hisobda oldinga o'tib olgandan so'ng himoyaga ko'proq e'tibor berdik. Yo'q, gap unda emas. Biz himoyaga e'tibor berganimiz yo'q. Ikkinchi bo'limda biz ikkinchi raqam bilan o'ynaymiz deganimiz yo'q. Shunchaki himoyani tuzatishimiz kerak bo'ldi. Bollardan intensivimiz, ya'ni ko'proq yanada ko'proq konsentratsiyani talab qildik himoyada. Birinchi bo'limdagi xatolarni qilmaslik. Lekin sal o'ylaymanki, o'sha hisob ketdi anaqami yoki 4 ta foul boshidan bo'lib qolgan ekanmi, bola sal xotirjamlikka berildi, ya'ni himoyaga berildi. Rahmat.